Dünyada şunday kasb egalari borki, ular hayotimiz charog'bonlaridir. 1970 yılda O'zbekiston Respublikası Markaziy Davlat Arxivida ilk faoliyatini boshlagan Diloron Bobojonova bugungi kunda O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti O'zbekiston tarixi kafedrasi professori lavozimida faoliyat yurityapti. Xalq ta'limi a'lochisi. Farzandlar tarbiyasi bilan bir qatorda doktorlik ishi himoyasini yoqlashga ham o'zida kuch, g'ayrat va iqtidor topa oldi. Ayni damda ham o'qishdan, izlanishdan to'xtamaydi. Biz her derske kirganimizda o'z ustimizda ishlab, yangi ma'lumotni olib talabaga olib kirmasak, bugungi talaba kechagi emas. Bugun juda ham zukko, bilimdon. Ular hozir ijtimoiy tarmoqlar orqali, kutubxonalar, turli kutubxonalarga borish bilan bilimini oshirib boradi. Ularning talabiga javob berish uchun biz albatta izlanishimiz kerak. Bugungi kunda biz tariximizni eng yangi davr tarixi deb o'tib turibmiz. 30 yillik tarix. Mana mustaqilligimizga erishgandan keyingi 31 yillik tariximizni o'tamiz. Lekin shu bilan birga har bir mavzu o'tganimizda o'tmishga murojaat qilamiz. Masalan, davlatchilik tarix biz ikinci mavzuyimiz. Ayniqsa davlatchiligimizda Amir Temur davri juda boshqacha davr. Temur tuzuklarining yangi bir nimasi chiqdi, mana juda ham ajoyib to'ldirilgan varianti. Tarixsiz kelajak bo'lmaydi. Diloram opa talabalarga dars berish jarayonida ham nafaqat bugungi tariximiz, o'tmishimiz tarixiga ham nazar tashlaydi. Bugun kim bo'lishdan qat'i nazar, u tibbiyot xodimi bo'ladimi, fizik, matematik bo'ladimi, yo ijtimoiy soha vakili bo'ladimi, baribir o'zining tarixini bilish kerak. Men kimman deydigan savolga aynan tarixni bilish bilan javob beradi. Shunday ekan, ayniqsa bizi O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti o'zining xususiyatiga ega, bizi talabalarimiz xorijiy mamlakatga ko'proq chiqadi, ular bilan muloqotda bo'ladi. Aynan o'sha jarayonda o'zining tarixini bilsa, ular boshini baland ko'tarib, kimni farzandi ekanligini, kimlarni avlodi ekanligini bemalol ayta oladi, ular bilan bahsga, munozaraga kirisha oladi. Demak, talabalarning tarix faniga qiziqishi, tariximizni o'rganishga qiziqishi kuchli. Haqiqatda ham kuchli. Mana bo'lmasam biz ularning asosiy mutaxassisligi xorijiy tillar. Tarixi bilar ekan, u o'zligini biladi. Men kimman? Men ota-bobolarim kimlar degan savolga uni o'sha muloqot qilayotgan odam oldida bir pog'ona yuksak darajaga ko'taradi. Diloram opa, umuman dars jarayonida siz qanday bir usullardan foydalanyapsiz? Faol bo'lsin. Bu interfaol usul talaba bilan o'qituvchi birgalikda ishlaymizda, bir-biridan muloqotda bahs, munozaraga kirib ketishayotgan jarayon o'sha o'tilayotgan mavzuni yana mustahkamlab olishadi. Yangi qirralar ochiladi o'sha mavzuni. Mana shu usul juda ham bir foydali ekanligini ko'rib turibmiz. Diloram Bobojonova kuch, g'ayrat, shijoatda yoshlarga o'rnak bo'la oladi. Ma'naviyat targ'ibotchilari guruhi a'zosi ham. Darsdan bo'sh vaqtlari, ta'til paytlarida bir guruh ijodkorlar bilan birga xalqimiz orasida ma'naviyat urug'ini sotishga hissa qo'shmoqda. Teatr, kino sohasi vakillari, ijodkorlarimiz, keyin qo'shiqchilarimiz, raqqosalarimiz ham hattoki borishib bir guruh bo'lib yuribmiz. Bu narsa mana 200 nafardan oshiq shu bizning ma'rifat karvoni deymiz. Poyiz orqali samolyotlar bilan ketdik. Ana o'sha jarayonda tumanlarga bo'linib 15-20 tacha bo'lib yurdik. Endi biz ko'proq yozda yurganimizga abituriyentlarni o'qishga tayyorlash shu bo'yicha ham ko'p maslahatlar berdik. Qizlarni o'qitish kerak bugun. Qizlar bilimli bo'lsa butun millat o'qigan bo'ladi. Millat tarbiya, ya'ni farzandini tarbiyalar ekan, bilimli bo'lsa o'sha farzand o'qimishli bo'lib chiqadi, ongli, bir tarbiyali bo'lib chiqadi. Ona savodli bo'lsa, kelgusi avlodni tarbiyasi uchun juda katta foyda keltiradi. Prezidentimiz oldimizga qo'yayotgan 3-chi renessans haqiqatda ro'yobga chiqadi. Chunki biz xalq orasida yurib, uzoq-uzoq chekka qishloqlarda yurib ham ko'rib turgan iste'dodlar bor. Ana o'sha yuzaga chiqsa, biz albatta mana shu 3-chi renessansni bunyod etgan bo'lamiz. Uni poydevori mustahkam qo'yilayotgan jarayonda turibmiz hozir. Bugun ustozlarimizning bayramlari bo'lganligi sababli Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati jamoasi tomonidan biz o'zimizni jamiyatimizga a'zo bo'lgan targ'ibotchi ustozlarimizni tabriklash maqsadida har birlarini ish joylariga borib o'zimiz tabriklamoqdamiz. Viloyatlar va tumanlarda aholi orasida ayniqsa ustozimiz ma'rifatni rivojlantirish, ma'naviyatni yuksaltirishda o'zlarini katta hissalarini qo'shyapti. Shuning uchun ham biz ehtirom sifatida bugun kitoblar jamlanmasi bilan ustozni tabriklash uchun kelgandik. Shu o'rinda O'zbekistondagi barcha ustoz va murabbiylarni bu bayram bilan tabriklab o'tamiz. Har doim sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Biz shogirdlarga har doim to'g'ri yo'l ko'rsatishsin. Professor Diloram Bobojonova ko'plab shogirdlar yetishtirib, millatimiz kelajagi uchun mustahkam poydevor yaratishga xizmat qilmoqda. Siz biz uchun bitmas tuganmas xazinasiz. Xazinasiz, xazinani ham bir sandiqda tillasi bo'lsa, tilla tugashi mumkin, lekin shogirdlarga berib turgan o'g'itlaringiz, shogirdlarga berib turgan ilmingiz hech qachon tugamaydi. Shuni men ta'kidlab aytmoqchimanki, yangi ishga qo'ygan paytim 99-yillarda davom qilib eslasangiz, ma'naviy ma'rifiy yo'nalishlar bo'yicha prorektorlar, men yangi ishga qo'yganman. Shu paytdan mana shu kungacha so'rab-so'rab doimo bizga yordamga tayyorlarda, yordamga tayyorlar. Biz sizdan faxrlanamiz. Rahmat. Universitetimiz professorlari ichida eng ko'zga ko'ringan professorlardansiz. Doim g'ururlanib yuramiz.
haqiqiy olim. Chunki haqiqiy olim shunaqa kamtar bo'ladi. Haqiqiy olim aytadigan gapi shuncha o'qib, shuncha narsani bilmasligimni bilib oldim degan gapi bor aforizm. Xuddi mana shunga siz loyiq insonsiz. Siz doim bir xilsiz. Juda shu xislatingizni qadrlayman. Juda ham. Lekin hamma joyda keraksiz. Va hamma joyda sizning harakatingiz, sizning tinimsiz hamma mana safarlarda ham, turli ishchi guruhlarda ham, hamma vaqt, hamma joyda kerakli inson. Dunyoda menimcha eng katta baxt bu kerakli inson bo'lib yurish. Shogirdlari o'zlarining barcha yutuqlari zamirida ustozining xizmatlarini e'tirof etishadi. Ularning tavsiyalari bilan ishladik mana shu turli xil demak lavozimlarda hammasi Dilorom opam tavsiyalari bilan bo'lgan. Shuning uchun ularni juda ham men mehnatlarini qadrlayman va o'zimda o'sha ularga xos bo'lgan jihatlarni o'zlashtirishga harakat qilaman. Eng muhimi samimiylar, shu jihatlar, mehnatkashlar. Dilorom opam taniqli olimalar, respublika bo'yicha tarixchilar orasida taniqli olimalar. Hamma agar Dilorom opam shogirdlari bo'lsa, boshqacha bir nazar bilan qarashardi. Bu ham bitta faxrdi bizga. Yana ham shogirdlar safi kengayib charchadim demasdan shu ilm fan sohasi o'zlarining munosib hissalarini qo'shib boradilar degan tilaklarimni bildirib qolaman. 1999-yil shu Jahon tillari universitetiga prorektor lavozimida ishladilar ham mana shu O'zbekiston tarix kafedrasida mudir sifatida faoliyat yuritdilar. O'sha paytda men ham bu shu jahon tillariga o'zlari olib kelganlar. Shu kungacha o'ziga xos maktab yaratdi. Dilorom opamga aytdim, "Ha, endi bu yog'i pensiya, endi doktorskiy ishlar ozgina cho'zildi." Desam, Dilorom opam aytadilar-ki, "Pensiyadan keyin ham hayot bor. Odam hech qachon to'xtab qolmaslik kerak. Bular jamiyatga ham shogird, ham ona sifatida, ham olim sifatida juda ham katta foydalar tegyapti. Hozir kunda ham mana charchamaydilar. Har kuni ko'ramiz, bir kun darsga kirib ketayotgan bo'ladilar, ikkinchi kuni ma'naviyat bo'yicha kutubxonada yurayotgan bo'ladilar, yoki bo'lmasam qanaqadir respublika bo'yicha ma'naviyat ma'rifat markazining targ'ibotchisi ham respublika bo'yicha deyarli barcha viloyatlarda bo'ladilar. Mana 3 oy yoz davomida ular deyarli dam olmadilar. Hattoki xorijiy davlatlar konferensiyalariga bordilar. O'zimizdagi konferensiyalarda har doim ishtirok etadilar. Ilmiy seminarlar tashkil qiladilar. Men olima sifatida juda ham hurmat qilaman. Xalqimizda ustoz otangdek ulug' degan so'z bor. Shu bois kasbining, hunarining mohir ustasi bo'lgan insonlarni ustozingga rahmat deya e'tirof etishadi. Dilorom Bobojonova ana shunday e'tirofga loyiq ustoz.